Assalomu alaykum. Ko'ksara savdo majmuasini xaridorlari, kuzatib boruvchilari, xudo xolasa. Ya'ni har doim aytayotganimizdek, mana rekalarimiz ancha yengillab qoldi. O'tgan safar aytgan rekalarimiz. Xo'p, holatlari. O'sha rekalarimizdan bor, xudo xolasa arradan ham chiqyapti. Zakaz qilishyapti. Internetdan telefon qilib, YouTube'dan ko'rib, ko'ryapmiz, yaxshi chiqadi deyapti. Xudo xolasa qo'limizdan kelgan chiroyli qilib beryapmiz. O'sha gap ko'proq olinsa o'tgan safar 3700 so'm dedi ya. Adashmasam, 3700 so'm yoki 3600 so'm degan. O'sha narxda qilib beramiz. 5000, 10000 metrgacha. Ko'proq olinsa. Mana bu rekamiz bor, ukajon. Uzuni 2 metrlik. Uzuni 2 metrlik, 2 ga 45 lik rekamiz, ichiga javob beramiz. Bular 3600 so'mdan qilib beryapmiz. Uzuni 2 metrlik. Xuddi o'shani mayda 4 metrlik holati bor. 4 metrlik holati bor. Hop. Bularning narxlari hop 3700 so'm qilib berdi. Hop, bu yerda 2,5 ga 4,5 lik rekalarimiz bor. Qalin 2,5, eni 4,5, uzuni 4 metrlik zavodskiy rekalarimiz. Bularning narxlari 4700 so'm qilib beryapmiz. Zavodskiy reka. Mana yana bir xil rekamiz bor, juda chiroyli reka. Xudo xolasa juda ko'pchilikga ma'qul keladi. Hop, 35 ga 45 lik shipor rekalarimiz 4 metrlik. Bularda ko'proq olinsa 6700 so'mgacha tushib beryapmiz, akajon. Mana yerda 9 ga 11 lik sarrobliklarimiz bor. Hop, ko'proq olinsa 170 minggacha tushib beryapmiz. Mana yerda hop 85 ga 17 lik taxtalarimiz bor. To'singa ham, hop, uy tepasiga, hop, stoyka qo'yilmaydigan joyga ham, lagiga ham ishlasa bo'laveradi, yaxshi narsa. 250 ming so'm. Xudo xolasa. Keyin yana bir xili bor. 85 ga 14 lik. Uzuni 4 metrlik, sasna 100%. Buni ham o'sha narsaga ishlatsa bo'laveradi. Keyin hunarmand akalarimiz ishlatadi ko'proq. 210 mingdan qilib beryapmiz. Xudo xolasa. Hop. Mana yerda eksport taxta ishlatadigan xaridorlarimiz bo'ladi. Bu degani eksport toza taxta deyilgani. Mana, ko'zdan holat ko'rsatib qo'yasiz. Holat nolovchi. Bu hunarmand taxt akalarimizga. Bular narxlar 40 ming so'mdan sotyapmiz. Xudo xolasa. Mana yerda mana pollilarimiz bor. Qalini 2 lik, eni 12,5 lik. Hop, ulgurjiga narxi 48 ming so'm qilib beryapmiz. 100% sasna. Mana holat ko'rsatib qo'ying. Mana oldi ko'rinishi. Mana betlarni ham ko'rsating. Bu mahilov ko'rmaydi. Ichi ham, tashi ham shundan bo'ladi. 2 ga 13,5 lik, spontan keyin 12 7 ni yopadi. Bular 49 ming so'mdan chiqadi. Hop, bugun 2,5 lik pol taxtamiz tugadi. Mana sizga aytayotgan 4 metrlik to'sin ham shu bo'ladi. Xudo xolasa holat o'ta go'zal. Terrorlaslar, mana. Ishchi bolalar ishlar qilishyapti. Hop. Mana ko'zim. Qalin 3,5 lik, eni 14 lik, uzuni 6 metrlik taxtalarimiz 115 ming so'mdan qilib beryapmiz. Hop, ko'proq olinsa 350 dollargacha tushib beryapmiz. 112 ming so'm, 113 ming so'mgacha chiqyapti. Holatga qarab ketaveradi. Xudo xolasa holat 100% sasna. Bexijolat narsa. Strashli ko'zi ham yo'q, xudo xolasa. Keyin mana yerda 4 ga 14 to'liq razmerimiz bor. Juda ko'pchilik yoqtiradi, yaxshi ko'radi mana shu razmerimizda. Hop, mana shu razmerimizda yaxshi narsa. Keyin 100% sasna. Hop, bularda hop 140 ming so'm baho aytib 136 minggacha tushib beryapmiz. Keyin mana yerda ukajon hop qalini 2 lik, eni 13,5 lik, uzuni 4 metrlik pol taxtalarimiz bor. Bularni 47 ming so'mdan berdik ulgurjiga. Mana yerda 16 2si ham bor. Xuddi mana shu 16 2si. Xudo xolasa taxtasi zo'r. Bular 55 minggacha shunaqa beradi. Xudo xolasa yaxshi narsa. Hop. 3,5 ga 11 lik, uzuni 4 metrlik. 62 ming so'm, 61 mingdan qilib beryapmiz. Uka eslasiz o'tgan zaman mana 4 ga 11 ko'rsatildi. Ana o'sha ancha yengillab qoldi. Uzuni 4 metrlik, qalini 4lik, eni 11lik. 100% sasna.
Hop 70 ming, 68 minggacha tushib beryapmiz. Qalini 32 lik, eni 11 lik, uzuni 4 metrlik taxtalarimiz. 100% sasna. Buni lagiga ham, strapilaga ham ishlatsa bo'laveradi. Xudo xolasa holati go'zal narsa. Hop, bularning narxlari hop 57 ming so'm qilib beramiz sizlarga. Sizlar qolaysiz qillarga. Mana bular endi ukajon bundan oldingi videolarimizda taxtalarimiz. Ketkerin, ya'ni orqasini ko'rinishi. Masalan, to'sirliklarimiz 4 metr, listoylarimiz bor, mayda bruslarimiz bor, 3 metrli taxtalarimiz bor. Xudo xolasa taxta o'ta go'zal, juda chiroyli narsa chiqdi. Endi bu tarafga o'taverasiz, qolgan narsalarni ham qator ko'rib olaveramiz. 3,5 ming 11 lik, 3,5 ming 11 lik hamlarga ham strapilaga ishlatsa bo'ladigan uzuni 4 metrli taxtalarimiz. Hop, 76 ming so'm, ulgurjiga 75 mingdan qilib beryapmiz. Hop, mayda ukajon pol taxtalarimiz. Xudo xolasa buni ham bolalar ancha sotib qo'yishdi, yaxshi chiroyli chiqqan. Qalini 2, eni hop 10,5 dan chiqqan, 17 ni yopadi. Hop, 38 ming, kecha kuni 38 ming so'mdan berishdi. Mayda 11 dan chiqqani bor, 10 ni yopadi, 39 ming so'mdan qilib berishdi. Qalini 2 lik, eni 11 lik. Mayda 98 ligimiz bor. Qalini 2, eni 98, uzuni 4 metrlik. Bular 36 ming so'm chiqadi. 100% sasna. Bir xil odam kommentda yozyapti. Bizda poltaxta bunaqa, bizda bunaqa deb. Bitta narsani tushuninglar. Bizda ichini hamma o'zini sifatiga, tovarning sifatiga ishonadi. Misol biz ichini sartaroq qilib chiqaramiz. O'shaning uchun biz sizga uверенный javob bera olamiz. Misol har doim klientlarga aytamiz. Har doim kelsangiz biz chetda bo'lamiz deymiz. Biz qochib ketadigan odam emas. Eshikni ochamiz, har doim chetda bo'lamiz. Bir xil odam o'sha sizga bir marta savdo qilib turib, ertaga tovar o'tirib chiqib qoladigan bo'lsa, meni oqtarib kelsangiz, men yurib qochib ketaveradigan odam emasman-da. Joyim chet, xudo xolasa. Bexijolat kelaverasizlar, tovarni muyumda sifatiga, ichiga, uzuniga, xudo xolasa holatiga chiroyli javob beramiz. Xudo xolasa aytilayotgan darajada chiqadi. Hop, 5 ga 20 kecha kuni ham sotdi bitta akamizga, Asha akamiz ham oqtarib yurgan ekanlar, qadrdonimiz. Juda ko'pchilik aytadi, Benisovoy bo'lib ketibdi, ammo yaxshi narsa ekan bu, Benisovoy ekan dedilar. Yaxshi narsa 275 ming so'm qilib berdi oxiri. Endi mana bu narsalarni videoga ko'rsatgan taxtalarimiz. Xudo xolasa kimga zarurat bo'lsa aloqaga chiqishaveradi. Inshaalloh kommentda ham yaxshi taklif, yaxshi fikrlar o'qib xursand bo'lamiz.